Barchamizga ma'lumki, joriy yilning 13-dekabr kuni muhtaram prezidentimiz Uchtepa tumanida joylashgan 18-avtobus saroyiga tashrif buyurdi. Tashrif davomida jamoat transporti xizmatidagi kamchiliklar qattiq tanqid ostiga olindi. Ushbu kamchiliklarni tuzatish maqsadida Ichki ishlar vazirligi hamda Transport vazirligi va hamkor tashkilotlar ishtirokida ishchi guruh tuzilib, o'z faoliyatini boshladi. dekabr holatiga ko'ra Ichki ishlar vazirligi tomonidan 30 ta Isuzu rusumli avtobuslar taqdim qilindi. Ushbu avtobuslar interval vaqti uzoq bo'lgan, uzoq yo'nalishli avtobuslar kam bo'lgan yo'nalishlarga biriktirildi. Bulardan ko'zlangan maqsad jamoat transporti harakatlanishini yaxshilash, aholiga sifatli xizmat ko'rsatish, avtobus kutish vaqtini 7 daqiqadan 10 daqiqagacha qisqartirish ko'zda tutilgan.